Odam o'lgandan keyin hayot vaqtida bilishi mumkin bo'lmaydigan ba'zi bir sirlarni bilib ola olamdi. Bu mazmunga qiziqsangiz yurakdan birini besib etib, do'stingizga yo'llab etib, tuvandagi hikoya mazmuniga diqqat qiling. Kechliklar xayrli bo'lsin. Bugun men yana sizlarga davomliq bir tarjima hikoya so'zlab beray. Voy bu qizal nima ko'ndi tarjima hikoya so'zlaydigando, to'g'ri yo'qmidi deb o'ylab qolmanglar. To'g'ri shunda payz hikoyalarimiz bor. Lekin ma hikoyaning mazmunining sarxilligidan men toki hozirgacha kallamda o'tkazolmay, bu dunyoda qandoqmi bunda ish yuz bersin, bu mumkin emas-ku deb o'ylab kelyapman. Shunga mushunda sarxil mazmuni bor bir hikoyani sizlarga baharligim kelib qoldi. Unda bo'lsa quruq gapni oz qilib hikoyani boshlab ketay. Bu hikoyadagi ikki nafar muhim personajning ismini men uyg'urchalashtirib qo'ydim. Bir shaharda turib, endi bek ko'rishib bulanmayotgan bir 8-10 do'st 10-oy bayramlıq dam olish mezgilidan foydalanib, o'zlari turishliq A shahardan B shaharga berib o'ynab kelish planini tuzib, shu dam olishning birinchi kuni atiganda bular bir 3-4 mashina bo'lib yig'ilib A shahardan B shaharga qarab yo'l olibdi. Bular shu atiganda yo'lga chiqib, o'z turishliq shahardan ayrilganicha bir jangal bir yo'llarni mengib ketibdi. Oxiri tushdan keyin soat 3-4lar bo'lgan vaqtda, shu 5 shaharga taxminan 2 soatlardan keyin chiqib ketamiz-ku degan bir vaqtda yo'lning qirida bir nongjali uchrab qopti-da, dehqonlar shodliq aramgoyi. Shuning bilan bular o'zaro aloqalashib, "Voy to'xtanglar, men bir oshxona bor ekan, men qo'saqni to'xlab biroqlam kirib ketaylik. Endi 2 soat mangsak kech kirib ketgidek, qo'saq bek ichib ketdi" deyishib, hammaylar mush oshxonaning oldida to'xtabdi. Bular taxminan endi soat 4lar bilan shu oshxonaga kirgan bo'lsa, endi bir tomoq yeb, endi mayli deb bo'g'ish soat 6lar ketibdi-da, allaqachon qorong'i tushib bo'pti. Shuning bilan bular hisobotlarni qilib, mashina tarafga mangan vaqtda orasidagi Olim ismli bir bola "Men hojatxonaga berib kelay" deb Lobandan so'rabdi-da, "Hojatxonalar qaysi tarafda?" deb degandan hiliqi Loban. "Hojatxonaga boratdim desangiz, ukam endi sal jiroq, mush bog'ning oyig'ida, u yer ham bek qorong'i, chiroqmi yo'q u yerda. Shunga ma hoylining kichik eshigidan chiqiblam sol qo'l tarafga burilsangiz, Veychang tomning bulungida yana bir eshik bor. Shu eshikdan chiqsangiz, shu jangal, cheksiz kengri itizliq jangal boli bir yerga chiqib qolsiz. O'shaga berib kelamsiz, ya, o'sha sal yiqiroq debdi degandan, "Ha, ma'qul" deb Loban ko'rsatgan tarafga qarab mengibdi-da. Uninggacha boshqa bolalar mu mashinaga chiqmay, tamaki chekib paranglashib turibdi. Oradan bir 10 minutlar o'tgan vaqtda Olim qaytib kelibdi. Bu Olim o'zining mashinasini haydab chiqmagan ekan. Shu orasidagi bir do'stning mashinasida mangan ekanda, bu Olim qaytib keliblam, endi hamma odam hayron qolgudek gapdan birini qilibdi. Nima debdi desanglar, shu eng oldida o'z yolg'iz mashina haydab yo'l boshlab ketayotgan Ahmadning yoniga keliblam, "Adash, men sen bilan bilmay. Men 5 shaharga udul tushib ketadigan kichik bir yo'lni o'qima. Men sening yoningda o'ltirib yo'l boshlab beray" debdi. Bu gerçi nayt oddiy bir gap bo'lsa-mu, bu atrofdagi og'inlari nimaga hayron qopdi desanglar, bu Olim bilan Ahmad qat'iy chiqisholmaydi ekan. Chunki Brazilning oldida mush bolalarning hammasi o'zining muhabbatlarini ilib, hamda jup bo'lib bir o'ltirish qilibdi-da. Bu o'ltirishga faqat Ahmadlam qiz do'stini olmay beribdi. Chunki bu Ahmad ismli bola o'z bir fuarda ekan. Endi bu yenidan pul uzilmaydi ekan, atrofida hamda har xil har yangi qizlar kam bo'lmaydi ekanda. Shunga bu bolaninki muqim bir qiz do'st yo'q ekan. Uning bilan hali buninglar o'ynab yuraydi ekan. Shunga u jup bo'lib borgan o'ltirishga bu Ahmad o'z yolg'iz borgan ekan. Shuning bilan bu o'ltirishlar qizib, hammaylar haroq ichib, mas'ub g'arq bo'lib ketgan vaqtda bu Ahmadning, bu Olimning qiz do'stiga ko'z tushib qopti. Shuning bilan u qizalning qishiga berib, "Plan 5 nomeringizni qo'shib olay" degandek bir tetiksiz gaplarni qilibdi-da. Shuning bilan mas'ub ketgan Olim bu Ahmadga bir ashki mush otgan o'xshaydi, xums ekansa deb. Shundan e'tiboran bu Olim bilan Ahmad qat'iylan paranglashmayotganda, berish kelishmi qilmaydigan. Mushundaq 7-8-10 og'ini bir yerga kelib qolsa, endi majburiy ularni qatnashir ekan, lekin bir-biriga gap qilmaydigan. Shunga bu Olimning o'zichila Ahmadga "Men sening mashinangda mangay, men yo'l ko'rsatma" deyishiga bu atrofdagi og'inlar emas, bu Ahmad shunchalik hayron qopti. Shunda bo'lsa-mu, ha bo'ldi deb chondurmay, bu Olim shu Ahmadning yonida o'tirib mangan bo'pti. Ahmadning mashinasi eng oldida mangdi-da. Bular shu yarim soat mangandan keyin dovonsimon bir yo'lga kelib qopti-da. Bu mashinalar shu sal do'ngrak yo'lda ketayotgan vaqtda eng oldida mangan Ahmadning mashinasi kontrolligini yo'qotib, yo'lni o'tirsida birini piqirayotgandan keyin bu to'g'risiga to'xtab qopti. Shuning bilan keyindagilarmi mashinani jiddiy to'xtatib, "Voy nimish bo'lgandi" deb yugurishib bu Ahmadning mashinasidan yiniq kelib qarsa, mashina ichida o'tirgan Ahmad deganning cho'nqur nafas ilib, mush yoqalarini deganning mushundoq o'ngshab tuzashtirib,
qo'llarini tutib degan o'zi endi qip qizil polkandek bo'lib ketganda, lekin yanada olim yo'q. Boshqa bolalar voy nim bo'lding deb so'rashib ketsin, lekin Ahmad qo'qqinidan mush chiroy degandan qip qizil mush udulig'i mushda tikkilib qarab o'tag'incha cho'nqur nafas ilib bularning savoliga javob berolmay qoldi. Orliqda boshqalar bu olimning yo'qolib ketganiga diqqat qilib qopdi-da, voy bu olim ne ketdi deb atrof qarab yiqibdi. Endi bu yo'lning ikki tarafi endi bir g'ing tuzlankanda jongonlikka bir tip daraxtmi yo'qka, bir yo'g'aroq o'sib qolgan bir o'simlikmi yo'qka. Bu olim o'sha tuzlang yerda iz deraksiz yo'qolib ketibdi-da. Bu ne ketdi, to'va ne ketdi bu yerda deyishib qolibdi. Orliqda bir necha do'stur yugurib berib, ma yo'lning ikki tarafidagi jongonliklarga bundoq qarab yiqibdi-da. U yer bir ozgallar bo'lib qolsa, masalan, olim endi osh taraflarga mingib shu bir ozgalga tushib ketdimi deb olim deb to'lab yiqibdi. Olim degan bola endi bir g'o'rg'a ilinib yo'qolib ketgandeklar g'oyib bo'lib ketibdi orliqda. Orliqda bir bolaning telefoni sayrab qolibdi-da. Bu telefon kelgan bir notunish nomerga. Telefonni apla, "Ha, voy nimda otsiz? Ha, ma'qul, hozirlab borayli" debdi. Qolgan bolalar voy nima shopdi, kimdan kelibdi, nimda otsa deb hayronchilikda qopdi-da. Deganiga yilqi bola hozir men telefon qilg'ini yilqi nonjalining lobiniki, u lobanning deyishcha olim degan og'inimiz hozir oshadika debdi. Degankin qolgan bolalar endi kolsdan bu ishni o'tkazamizmi, amal yo'q endi darhol mayli deyishib hammaylar mashinani keyniga yondirib yana shu nonjaliga beribdi. Qarsa, yilqi lobini nonjalini oldida mushtoq jiddiylashib u yoqdan bu yoqqa menib bularni saqlab turgan ekanda. Bularni ko'rishi bilan "Hey bolalar, sizlar bu og'inalarni tashlab qo'yib ketibsizlar-ku. Oranglarda bir odamning komligini his qilmadinglarmi?" debdi. Endi bu bolalarning hammasi olimning oromgohdan chiqqanligini, Ahmadning yonida o'ltirib, mushta mong'onligini ko'rganda, shuning bilan bu lobanning gapiga qanday javob berishini bilmayli qopdi. Sizlar ketgandan keyin bu kechida ham boshqa mehmonlar kelmaydi-ku deb, do'konlarning eshigini taqab, bog' tarafga eshigini taqib o'tay deb, mush Veychang tamning eshigini taqig'ili berib qarsam, heliqi og'inanglar Veychang tamning sirtida, ya'ni itizlikning ichida mushta hoshsiz holatda yetibdi. Shuning bilan bu bolani ko'tirishib, ayrimxonaga kirib yotqizib qo'yib, sizlarga telefon qilib atdim. Sizlarga telefon qilib atgandan keyin men yana doktorxonaga telefon qildim. Yo'g'arning mashinasi balkim 1 soatlar qolmay kelishi mumkin debdi. Bu bolalar oldirib tinab biliq ayrimxonaga kirib qarsa, bu olim haqiqatan shu yerda yotgan. Chiroylar deganning totirib, bir hayotlik alomatini ko'gil bo'lmayotganda, allaqachon yo'qib ketgandek ko'rinadi. Shuning bilan bu og'inimiz qandoqsik bunda bo'lib qoldi, Jenkon tekshirayli deyishib, endi shu nonjalarninki shu Veychang tamning yonida, endi 20 bog'ning ichini 20 jangallik tarafini ko'rsatib turadigan bir Jenkon bor ekan. Shu Jenkonni ichib qarsa, yilqi olim degan bola Veychang tamning yilqi eshigini ichib chiqiblam, bir narsani ko'rib qolgandek hang-tang bo'lib shu yerda bir 5 minut turib o'tgandan keyin joyida yiqilib tushgan ekan. Bu nimani ko'rib o'shidan ketib qoldi zodi deb qarsa, bu Jenkonning yana bir bulunga bir bujigiga 3 odamning soyasi chiqib qopti. Bu 3 odamning soyasi birsi ayol kishidek, birsi er kishidek, o'ttirdikisi bir kichik boldek ko'rindi ekan. Buni ko'rganlarning orasida bir ishga og'inlamda bir-birsiga qarishib qo'yibdi. Buning nima ish ekanligi hikoyamizning eng oxirida chiqadi. U orliqda doktorxona mashinalari kelibdi, shuning bilan olimni besib, shu Beshahardagi bir doktorxonaga olibdi. Bu jiddiy qutqizishda doktorlar shunchalik tirishib, eliq bir dazmolga o'xshaydigan narsalarni meydisiga yiqib, shunday qilgan bo'lsa-mu, lekin bu olimni qaytarib ekib ololmabdi. Allaqachon yo'qib ketgan-ka shu bog'dalar. Shunday qilib, bu bolalarning sayohatimi shu yerda oyoqlashgan bo'pti. Hammaylar qaytib kelgandan keyin yana shu oldirash xizmatlariga tushib ketibdi. Orliqda 1-2 yil vaqt o'tib ketibdi. Endi bu do'stlar qaytadan bir yerga yig'ilib bo'lolmabdi-da, hammaylar turmushning halakchiligi bilan oldirashga. Shuning bilan hikoyani so'zlab bergan bola endi bu olimning o'limini ham o'z ko'zi bilan ko'rgan ishlarni qat'iy qolishini o'tkazolmay, bir dam olish kunida Ahmad degan bolani telefon qilib yo'yli qilibdi-da, adash chiqsang ko'rishaylik deb. Bu ishkilan ko'rishgandan keyin u hikoya so'zlab berguchi Ahmaddan so'rabdi. Adash, shu kuni olim sening yoningda o'tirib mang'anti. Shu kuni nima ish bo'lganligini sen eng yaxshi bilasan. Bu ishni toki hozirgacha kalamda o'tkazolmadim. Shu vaqtda nima ish bo'lgan deb deb bergina debdi. Degandan keyin Ahmad degan bola bir uxsinib turib etgandan keyin u kuni u olim haqiqatan mening yonimga chiqib, men bilan birga mang'anti, to'g'ri. Biz 20 soat mang'uchimu olim menga bir ig'iz gapirmadi.
Heliqi davon yo'lga kelgan vaqtda bu olim tuyuqsizla men tarafga o'rilib, gelimni qattiq bo'g'ib turib, "Men seni o'ltirib yetaman. Sen mening qiz do'stim bilan benormal munosabatda bo'psan, men bilib qoldim" deb gelimni shunchalik bir qattiq siqibatdi. Bu qattiq siqishdan endi men nafas ololmay hoshimdan ketay deb qopdim. Bir vaqtda qanda bo'lgan, endi atrofimda sizlar tursizlar, nima bo'ldi deb so'rab ketdinglar. Orliqda bu olimning qanda yo'qolib ketganini men uqmayman. Keyinda yuz bergan ishlarni sen bilasan, adash debdi. Degandan keyin ma hikoyani so'zlab berchi, bir ishlarni tushungandek bo'pti-da. Andan keyin sening haqiqatan bu olimning qiz do'sti bilan benormal munosabating bormidi debdi. U Ahmed degan bola endi beshini sangiltib birdan o'ltirib yotgandan keyin "Adash, men bu gaplarni deb bersam balki men odam emasga deb o'ylab qilishim mumkin. Lekin bu faqat mening xatoliqim emas. Men deb beray. Biz heliqi jup-jup bo'lib o'ltirishdan endi olim bilan ikkimiz urushib qilib shunday ko'ngilsiz tarqilib ketdik. Oradan bir ikki oy o'tgandan keyin men ma'lum bir diskoxonada o'ynayapsam, olimning qiz do'stimi bir mo'chi do'stlar bilan o'ynag'il beribdi-ka. Meni ko'riblam o'zi tashabbuskorlik bilan mening yonimga kelib, "Unidaringizda qochilib olsam" dedi. Ma'qul deb qo'shishib oldik. Andan keyin bir necha qitim ko'rishgan bo'ldik. Keyindan endi ba'zi bir ishlar yuz berib qoldi. U vaqtlarda endi olim shu qiz do'sti bilan to'y qilma deb to'yga ig'ir tayyorlik qilib yurgan vaqtlardi. U qizvolmi menga "Siz baribir meni olmaysiz, bilma. Olim eng yaxshi bir to'y qilish obyekti men uchun. U bu ishni bilib qolsa hargiz bo'lmaydi" degandi. Shuni biz maxfiy olishib yurayotgan. U kuni kechda olimning u ishni qanday bilib qolganligini men bilmayman. U kun kechda hammalarga ko'rinib, mening mashinamga chiqib, orliqda gollarimni siqib, "Sen shunda qiz do'stim bilan o'ynab yuribsan" degini, balkim olimning o'zi emas, ruhi bo'lishi mumkin. Balkim buni sen his qilgansan debdi. Endi hiliqi olim jangolik chiqqandan keyin ko'rib qilib bo'shidan ketgan hiliqi uchaylan, hiliqi uchtal soya u nimishga deganda, ular shu sayohatga chiqishdan bir oy burun olim yuqori suratli tosh yo'lda mashina haydab ketib, bir qatnash voqeasi paydo qilgan-ki. Endi bu qatnash voqeasi olim sababidan paydo bo'lmagan-ki. Endi 100%lik savallik qarish taraf deganda, qarish tarafdagi endi ayol va bolasidan iborat bir oila kishilar shu qatnash hodisasida yo'qolib ketgan-ki. Shuning bilan bu uchaylan o'zlarining yo'qolib ketishiga olimni sababchi deb o'ylab bilib, bu olimning keyinda yurgan-kanda fursat topsak akitimiz deb. Shuning bilan bu oromgohning keyindagi jangolikda ishda ko'rinibdi. Bu olimmo beshda ularni ko'rish bilan tang bir qitib qolgandek bo'lib turib qopti. Onun keyindan endi ma yuragi og'irgandek bo'lib meydis tarafni ishda chingidi mujig'inicha yerda o'ltirib qolib, keyindan yiqilib qolib, shu yerda yo'qolib ketgan-ki. Bu hikoyada endi ikki tarafdan ruhlarningki o'ch ilishi so'zlandi-ki. Birsi hiliqi 3 arvoh, hiliqi hodisada o'lib ketgan. Yana birisi bo'lsa, bu olimning arvohi. Unda bo'lsa bugungi hikoyam shu yerda oyoqlashdi. Ajrim uchun bir tal yurak besib